Assalomu alaykum Kulgus ustasining ashaddiy muxlislari. Assalomu alaykum bizni jonli hamda oynai jahon orqali tomosha qilib turgan aziz muxlislarimiz. Mana shu qarsak bizni jonli hamda mana shu oynai jahon orqasidan bizni tomosha qilib turgan azizlarimiz uchun oynai jahon qarshisida o'tirgan azizlarimiz shunday qo'llarga telefonni olib, mana shu ko'rsatilgan adreslarga a'zo bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimizda mehmonlarimiz Zo'r TV telekanali orqali efirga uzatilgan, hamma xonadonda yaxshi kayfiyat bilan mehmon bo'lgan Xerox ko'rsatuvini bir-biridan ajoyib aktyorlari, mani yelkadoshlarim, do'stlarim, yosh kelajagimizni bugun mana shu yerga taklif qilganmiz. Marhamat, birinchi ishtirokchimiz o'zlarini komik rollari bilan elimizni, xalqimizni, yurtimizni ko'nglidan joy olgan san'atkor. Adashim Ulug'bek Xoliqjonov. Yomon emas. Assalomu alaykum Ulug' aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz ringda emas, sahnadasiz. Mana bunaqa DJ'lar shart emas. Yo, bilaman, men kasbim birovnikida, cho to'r kelmayapti tushangani. Ha, yaxshi. Marhamat, joyingizga kelyapsiz mumkin. Keling. Kayfiyatlar qanaqa? Kayfiyat zo'r. Xo'p. Bugun mana shu kursida sizga qarshi kim o'tiradi deb o'ylaysiz? Xerox ijodkori. Mirzabek ham bo'lsa kerak, kim bu? Jo, o'zingizga baland baho bermadingizmi? Bilmadim, Umid Mirhamidovami? Yo'q. Bugun sizga qarshi juda ham yengil vazirli ukamiz bor. Ana shuni taklif qilganman. Kutib olamiz, ajoyib taqlid egasi. Ukamiz Mohirbek Fayzullayev. Assalomu alaykum. Ya, nima qiliq bu endi? Nima qiliq? Oxir yaxshi. Shubomizdan chiqib kelmadingda, sal chiroyliroq qilmaydimi? Hay, hay. Ko'rsatuvni boshdan ko'ra olmaslik boshlandi. Xohlasanglar, marhamat, ring deb o'ylayotgan bo'lsanglar, ko'zlar jangini qilishimiz mumkin. Bormi? Qani? Ya, bo'ldi, yutqi uju kulyapti-ku. Mohir, marhamat, o'tirib ol. Sekinroq o'tirasan, u sal oyoqlar qiyshaydi. Bizadan keyin ham ko'rsatuv olinadi, Mohir, ehtiyot bo'lib. Mohir, kayfiyatlaring qanaqa? Yaxshi. Bir kam to'lmagan dunyo serialda aktivsan. O'zi sen kelgandan keyin ham to'lmadi u. Yo'q. Hali ham shu to'lmagan dunyo. Lekin zo'r o'ynayapsan, Mohir. Rahmat. Uydinglar Mohirdan so'rab ber, nima bo'lar ekan Mohir deyshyapti. Yo'q. Tayyormisizlar? Azizlar, bizda bo'lmasam birinchi shart. Birinchi shartimizda qiziqchilarimiz bir-birlariga latifalar orqali hujum qilishadi. Ulardan yagona talab kulib yubormaslik. Hayvonlarni shoh sher o'rmonga hamma hayvonlarni yig'ibdi-da. Aha. Bugun oraylardagi eng og'zi katta hayvonni yeyman debdi. Hamma begemotga shunday qarasa, begemot: "Menga qarayapsizlar, timsoh yetyaptilar" debdi. Kulmadi. Marhamat, Mohir, davom etdi. Begemot deganimga kulmadi shekil. Bir bola maktabda o'qiganda endi. O'qituvchisi qani Tursunboy turchi debdi. Turibdi Tursunboy. T harfiga uy hayvon debdi. Hali bola tarakan debdi. Mayli, qiynalib olsan, osonlashtirib beraman. Mayli, i harfiga yetgansa, ikkita tarakan debdi. Kulmadilar. O'sha maktabda ona tilini suv qilib chiqargan bola bor ekan. Aha. Olimpiadalarda birinchi o'rin, xullas ona tilini suv qilib chiqargan ekan. Tishi og'rib qopti bir kun. Tish doktorga boribdi. Shu boribdi desa doktor: "Qani bolam, A deguncha desa, kattami, kichkinami?" debdi. Yaxshi, kuldi. Katta ekan, ha? Katta. Yaxshi. 80 ga chiqqan aha. Dokument ko'tarib ishga topshirmoqchi bo'libdilar-da. Qabulda o'tiradigan qizlar: "Onaxon, mumkin emas sizga, yoshingiz 80 yoshsiz, mumkin emas." Qizim: "To'g'ri tushun. Uchalimga faqat shu institut o'qiydiganlar yoqadi" debdi. Ya. Qanaqa bo'ldi bu? Ensiz qotdimi hozir? Yo, oldi eshitdi, men esimga tushib qoldi. 3ta tashbaqa dam olgan chiqishibdi-da tog'ga endi. Ketdi debdi, tog'ni uchiga chiqib bir gulxan yoqib dam olamiz debdi, olov atrofida debdi. Bo'pti deb kechdi tog'ni uchiga qarab. 20 kunda chiqishibdi-da.
20 kunda tog'ni uchiga chiqib, endi gulxan yoqamasa go'rt qolib ketib pastda. Bittasi aytibdi, "Men" debdi, pastga tushib olib kelaman go'rtni debdi. Sizlar bemalol o'tirib turib, o'tin yig'ib turinglar debdi. Bo'pti debdi, ketibdi anu. Ali oradan 3 kun o'tibdi, 5 kun o'tibdi, 10 kun o'tibdi, alinglar ikkita tashbaqa zerikib endi, bekor shuni yubordingiz. Sekin yuradiganimiz shu edi-ya. Bekor shuni yubordingiz, boshqa ish yo'midi, boshqa odam yo'midi, bekor shuni yubordingiz desa, ali ketgan tashbaqa sal nariroqdan orqasiga qarab, orqamdan gapirursalaring men bormayman deb. Kulda, kulda. Yaxshi, hozircha ustunlik ulg'aga musomonda marhamat, Mohirbek davom etasiz. Bola adasi ketibdi-da. Ada, urasdan mana karam polizdan topganmizlar debdi. Ha? Sani to'chni karam polizdan topganmiz. Kecha Astunovkan orqasidan, o'tgan kuni butkan orqasidan topdik. Alkash. Shu yerda biz birinchi shartimizni to'xtatamiz. Azlar, bizda ikkinchi shart. İkinci şartımız taklit şartı. Mana şu Zo'r TV kutusunun içinde sanatkorlarımızın nomları var. Bitti bitti olup taklit bir şeyler gerek bo'ladi. Fakat şundan o'zimiz bir latife aytib. Tasavvur qilinglar, taniqli insonlarimiz latifa aytibdi. Masalan, bir qiz juda ham ko'p voy so'zini ishlatar ekan, yursa ham, o'tirsa ham, ovqat pishirsa ham hamma joyda voy, voy, voy deyar ekan. Otasini joniga tegib ketib, qizim voylab jonimga tegib ketding. Agar yana bir marta voy desen, erga berib yuboraman. Qiz, voy, voy otib, voy, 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 uyaltirmang degan ekan. Mana shu latifani mashhur san'atkorlarimizni ovozida taqlid qilib berasizlar. Tayyormisizlar? Endi bitta gapdi. Bir aloqa tomoshabinlardan uzr so'raymiz. Siz ham sport zaldan kelmagansiz, kserksdan chiqqansiz-ku. Bitta o'zingiz boshlab ko'rsatib bering, keyin biz davom ettiramiz. Men sizga qarashib boraman, mana. Qani, qani, qani. Mana qog'ozlar bor. Olingchi bitta. Dilshod Mirzamurodov. Qani, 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 qani. Assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizlarmi? Tizimsizlar? Men shu yerda bir latif aytib beraman-da. Otasi qizi bor ekan-da. Qizi har gapni o'rtasi voy, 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 duvar ekan-da. Otasi aytibdi, qizim debdi. Menejeringga kelding debdi. Yana bitta voy desang, erga berib yuboraman. Chindingmi otsa? Qiz ham voy dedi. Voy, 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 Nima uchun faqat ayolim ishlaydi? Kim, kim? Mo'lida Asalxo'jayev. Mo'lida Asalxo'jayev taqlid qildi. Ichiga so'valdi. Ya, Mo'lida Asalxo'jayev chiqsa anaqa qilamiz. Assalomu alaykum, meni aziz muxlislarim. Mana men bir Dumganskiy bir mantilar yedim hozir, kelyapman, yeb. Kulmang. Xo'p. Nima kulasiz? Men latifa aytyapman, jim turing. Bir qiz hadi o'tirsa ham, tursa ham meni qo'shiqni aytar ekan. Voy! Voy! Voy, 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 do'rar ekan-da. Hali dadas, menga qarasa, yana bir marta aytsang debdi. Erga berib yuboraman desa. Hali qizim, voy! Voy! Voy, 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 voy degan ekan. Yaxshi, marhamat. Ulug'bek Xoliqjon, tanlaysiz. Kim? Anvar Sanayev. Voy. Yomon emas. Marhamat, Anvar Sanayev. Ta qiz bor ekanda. Har doim voy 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 deb ashuni aytib yurar ekanda. Bir kun adasini jahli chiqib ketdi. Agar yana bir marta voy desang, erga berib yuboraman debdi. Qizim voy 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 debdi. Yani kitobim ham bu. Kim? Kim chiqarkin Mohir xali? Ha, bo'lar ekan mana. Bo'lar ekan. Abdurahmon Siddiqov deyarmish. Ha, chalaveringlar. Qarang. Bir qiz bor ekan-da. U har bir yurgan yo'lda voy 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 deyar ekan-da. Dadasi menga qaradi. Yana bir marta voy desak erga berib yuboraman. Hali qizim, voy, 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 deyapmish.
Ha, kulmuş mu? Marhamat. Devam et az. Kim? Uh. Mirza Bey Xolmedov. O'xshamasa. O'xshamasa. Avvalan bor, assalomu alaykum aziz muxlislar. Shukr, vaqt bo'linglar. Hamisha hamba vaqt bo'linglar. Yashang. To'linglar, to'kilmanglar, qatoringlardan kam bo'linglar, salovat bo'linglar. Nima qilishim kerak, Ulug'bek? Latifa aytishingiz kerak. Latifa. Bir qiz bor ekan endi. Shuda endi. Ali, har ikki gapini bittasida voy voy lurar ekan-da. Voylama qizim, qo'shnilarni oldida uyat bo'ladi, yaxshi emas, debdi adas. Agar yana bir marta voylasang, erga berib yuboraman, baraka topsin, debdi. Qizam qarab turib, voy, voy, voy degan ekan. Yaxshi. Arxivat. Ey. Wow! Afqoyi. O'zing aytasam, men aytayman. Primadonnamiz Yulduz Usmonova. Assalomu alaykum. Hamma-hammalarga assalomu alaykum deykan biz. Chiroyidan o'chiringlar, men ko'zim tushyapti hozir. Latifa chim kerak nima? Yaxshimisiz, opa? Rahmat, Allohga shukr. Ulug'bek, mana keldik bu yerga, mana hozir. Hali siz bilanmi ko'ramizmi? Bir ko'rsatuv kelaylik. Bu kulgu ustasi ko'rsatuv, opa. Aytdim-a, hayotim aytdi. Bu ashula emas, bu yerda latifalar aytiladi. Latifangiz bo'lsa, marhamat, taqdim etishingiz mumkin. Mana bu latifa. Bir qiz bor ekan-chi, nasog'lamroq ekan-da, g'alatiroq. Yurgan yo'lda ashula et, boshqa dedi, voy voy deb bor ekanmish-da, voy dedi, voy. Dadasi ko'rib, men qaradim-da, hozir dedi. Sen agar yana bir marta aytsang mana shu voy degan so'zni, seni erga berib jo'nataman Farg'onaga dedi. Desa, hali qizam qo'rqib ketganda, voy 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 degan ekan. Tushundingmi Ulug'bek? Ulug'bek Xoliqjonov, bu oxirgisi. Erkin Komilov. Opa! Teatr va kino ustasi Erkin aka Komilov. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Ve uyda ötesem bana telefon kıldı Ulug'bek. Erkin'e kürsatuğu kemesiz bebeydi dedi. Eli bakla var be, koy ben bu vaktim yok Ulug'bek. Eli bakla sen desem kemesiz bebeydi. Sekin kene oldum, tuğur kıpam. Eli bir yakka kigenler ki bir latife aitmesin bebeydi. Böyle kız bora gel. Her iki de kapını bittersin de vay vay diyorlar geldi. Adası canlı çıkmış. Hey kız! Eğer yana bu vatta ölürsen ilgi bir vurdu var ama bora! Tıptı. Bir ara o kıza oy, oy dada oy etti gerek. Yaşak. Mahir Bekki taklitleri okşagen bosa karsegiler. Yamanmaz. Yamanmaz. Ulug'bek Xoliqjonov taklitleri karsegiler. Ya, mohir oldinga chiqib oldi-yu. Azal biz davom etamiz. Bizda 3-chi shart. Bu shartimizda qiziqchilarimiz latifani har xil holatlarda ijro qilib berishadi. Ikkita g'ish qurilishda tepada stroykada gaplashib o'tirishgan ekan. Shu pastga qaraysa pirinab turganmish pastda. Yozuv chizuvlar qilib, ana g'ishchi bittasi ikkinchisiga ketibdi. Boshiga sakraymiz, boshini yoramiz, har bir ishlatib turadi bizani. Ya qo'y, nima qilasan? Kel sakraymiz. Kelishib, shuna boshiga qarab sakrashibdi. Ali g'ishlar yarim yo'lga yetganda, ani prorab shunda qo'ldi kaskasini boshga kiyibdi-yu. Ani g'ish, voy, endi nima qilamiz? Endi yorilib ketamiz, bo'linib ketamiz. Endi bekor sakradi, yetdimasang sakramaylik deb. Yo'lda ketyapti. Bekor qildi, yo'laqqa qo'ydi, ketdi dedi. Et, shoshmadibdi. Men baqirasan debdi. Buni yo'lansan debdi. Nima qilamiz desa, ali g'ish, bunday qara. Siz programda qarasa basharasiga tushib. Raqsga tushmaydi beni. Raqsga tushib. Raqsga tushib. O. Ikkita g'ish. Strukada gaplashib turib, shuna qarasa pastda aniqib turgan ekan. Nima edi? Program. Ha. Programdi. Davay boshiga sakraymiz deyishibdi. Ke, voy sakram, amma qilib, nima qilsak bo'lsa bo'ladi debdi. Ke, yo, yo, sakraylik, sakraylik debdi. Ana qilib, bitta sakrashgan ekan, hali prorab boshiga nima qilib shapkasini kiyib olibdi. Nima qilamiz, nima qilamiz endi, bekor sakradi debdi. Buni yana olsam debdi. Desa, shunaqa qarasa basharasiga mana shunaqa.
bir ayol to'liro ayol ekan endi. Er etibdi. Xotin, menga qara. Ozmasang, chiroyli bo'lmasang, boshqasiga uylanib ketaman debdi. Xotini qo'rqib ketibdi. Ozib ketibdi. Chiroyli bo'lib ketibdi. Boshqasiga erga tegib ketibdi. Yaxshi, zot. Shuni mana shu turgan joyingda yugurib etiver. Bir erkak xotini ketibdi. Agar ozmasang, chiroyli bo'lmasang, ajrashib boshqasiga uylanib olib edi. Xotini qo'rqib ketibdi. Chiroyli bo'lib ketibdi. Boshqasiga erga tegib ketibdi. Uchinchi shartni birinchi bo'lib boshlab bergan Ulug'bek Xoliqjonov ijrolar, latifalarga bahoyilar va qarsagilar. Nima qarsak talabam, Ulug' akamlarga. Oo, yomon emas, yomon emas. Mohirjonga qarsagilar. Bu shartda ekranda rasmlar aks ettiriladi. Qiziqchilardan biri ekranga orqa turgan holda chalg'ituvchi savollarga javob berish kerak. Necha yoshda ishingiz tushadi shu narsaga taxminan? Haligacha ishim tushadi. Hozir ham tushdi. Qaysi paytda ishlatasiz buni ko'proq? Vannaga kirganimda. Ovqat ishimdan oldi. Ha, yaxshi, yaxshi. Bu hozir qatta. Kutib turibdi. Xavas qilasanmi shunga? Yo'q. Nimaga? Chunki men chiroyliroqman dedim-da. Kiyimini bersa kiyamiding? Lekin kiyimini kiyib yurardim lekin. Shunaqa qobiliyating bo'lganda nima qilarding? O'zimni ko'z-ko'z qilib yurardim. Hammaga. Hali. Azob qiyadi, ucha olmaydi. Alloh sizni ipuzul keturadi. Ipuzul keturadi. Sotib qo'yvas. Balg'avat keyingi surat. Mal tomonda birinchi turganga nima deysiz? Sen o'ng qo'lingdagi birinchi odam qanaqa odam? Zo'r odam lekin. Nimasi yoqadi? Gapirishi, kulishi, ayniqsa ovqat yeyishi. O'rtadagichi o'rtadagi. Bo'ladi endi. Puli yo'q paytda bo'ladi. Ermak yurishga. Ha. Bo'ldi, o'zi ikkitalik rasm ekan, ikkita odam ekan. Mamni chetdigi vabshe bo'lmaydi-a? Vabshe yoqmaydi. Nimasi yoqmaydi senga mamni chetdigini? O'zidan yasab oladimi, kimlarnidi? Bormisan-da shu? Voy, kiyib ham keldim. Hech ishlatasanmi shu narsani? Voy, kiyib keldim, qanaqa ishlataman deb, har kuni. Ko'r mahal. O'zbek shou biznesida kimda yo'q bu narsa? Jasur Umirovda yo'q. O'h. Ziyodada yo'q. Aha. Keyin Ulug'bek Xoliqjonovda ham yo'q. Jasur Umirovda nima yo'qligini ko'r o'zing. Bu juftlikda qaysi birisiz? Mana hammasi. Bu suratda nima qilishyapti? Esaligi tushyapti, prosta turishibdi keloligi. Rasmga tushib. Yoshligingizda shunga o'xshatishganmi sizni mana shu o'zingiz aytgan tomonga? Yo'q. Nimaga o'xshatishmagan? O'xshatishmagan bilmayman. Nima bu? Ulug'aka. Ho'p. Uyingizda bormi? Ha, tiqilyapti. Qaysi payt ishlatasiz? Ertalab kechqurun. Menimcha faqat shundan ishlatsanglar kerak, oilaviy. Ha, endi har xil, mana shu narsani har xili bor, shulardan ishlatamiz endi. Anaqa kecha siz shuni shotda ko'rishibdi. Haydab yurgan ekansiz. Ha, futbolga ketyotdim, ha, to'g'ri. Ha. Mana yoningizda nima yil bo'lgan? Sumka futbolga ketyotdimmi, kiyimlarim. Qachon tanladingiz bu kasbni? Bu kasbni tanlaganimda chamasi 17 yoshlarimda, 18 yoshli edim. Haftani qaysi kunlarda ishlaysiz bu yerda? Dushanba, chorshanba, juma. Oyligi yaxshimi? Oylik emas, kunlik borganimga berishadi. Men sumkangizdagi narsalarni kimga sovg'a qilgan bo'lardingiz? Men o'zim katta futbolist bo'lib ketsam, mendan keyingi kelgan yosh shogirdimga mana mashinada davom ettir deb o'zingiz ham bugun shunda keldingizmi? Bugun ha, sen kelib turibdi. Bitta qarang o'zingiz nimada kelganingizni.
Albatta orada biz san'atkorlarimizni nomlarini tilga oldik. Bu albatta hazil tariqasida. Biz uzr so'raymiz. Kimga unaqa xusumatimiz yo'q, to'g'rimi? Xo'p. Endi 4-tinchi shartimizni boshlab bergan Mohirbek Fayzullayevga qarshi kelinglar. Shartimizni yakunlab bergan, zo'r kuldirgan Ulug'bek Xoliqjonovga qarshi kelinglar. Bizlar qarindoshlar ham bor, rahmat. Rahmat. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimizni kulgi ustasi deb Ulug'bek Xoliqjonovni e'lon qilamiz. Ulug'bek Xoliqjonov. Aga, kulgi ustasi, yomon emas. Ulug'bek Xoliqjonov, ko'rsatuvimiz haqida fikrlaringiz. Ko'rsatuvingiz juda ham yaxshi. Rahmat taklif qilganingiz uchun. Azizlar, mendan juda ham ko'pchilik so'rashadi Ulug'bekka, nimaga o'zingiz qiziqchilik qilmaysiz? Nimaga o'zingiz san'atkorlar bilan bellashmaysiz? Men mana shu taklifni ko'rib chiqib o'rgangan holatda tomoshabinlarimiz orasidan o'zlarini men kuldira olaman degan tomoshabinlarimiz bo'lsa, menga qarshi mana shu sahnada bellashlari uchun taklif qolaman. Uning uchun esa mana bu ko'rsatilgan Instagram tarmoqlariga hamda raqam larga qo'ng'iroq qilsanglar bas. Sizlar bilan kelasi hafta yana chiroyli efirlarda didor ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Rahmat. Ko'nglim chukdi yomon. Ko'z yosh to'kdim yomon. Seni sog'indim jonim aman yomon. Dema meni dalla. Ko'p ko'rasan hali. Vafodoring men seni. Kel uçamız birga sevgi osmoniga dunyo chalar chapak men esa jon halak o'lib qolsam kerak taralata taralata sen nisha Tariximiz kuylasin, hafiz.